Shundayki, ertalab 6da yem, 7da hashak beriladi. 24 soat oldida mana bunaqa suv turadi idishda. Xo'p, chunki qo'y xohlagan payt chanqadaganda suv ichib turish kerakda. O'sha oilaga qanchadan bir yemlanyapti, qanaqa rejimda yemlanyapti, hammasini ko'rsatib o'tamiz. Dilshodbek, bularda xudo xolasa rosa 3 oy bo'ldi uka olinganiga. Olinganiga 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. Bularda olganimda 10 oylik atrofidagi qo'chqorlar. 10 oylik. Yerdan balandligi 70, 75, 80 shunaqa atrofida edi. 70, 70. Rosa rivojlanishga kelganda xudo xolasa olganmiz mana. Chiroyli rejimini qilib boqdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xolasa akalar, bugunga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur o'ptimchilar, arzonchilar qishloq yig'ilgan akalar. Sariq qishloq turibmiz akalar. Xudo xolasa bugungi videomiz Prome dehqondan bo'ladi. Hurmatli obunachilar, videomizni oxirigacha ko'rib tursalar aka, xudo xolasa boquv sirlarini sotiladigan qo'ylar chiqarib beramiz. Hurmatli obunachilar, videomiz boshida bittadan like tugmachani bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Xudo xolasa sizlar uchun bunga narxini o'ta arzon qilib beraman deyaptilar. Assalomu alaykum Bahram aka. Alaykum assalom Dilshodbek, keling aka. Sog' salomat. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Keldingizmi aka? Ha, rahmat. Xudo xolasa aka, bugunga chiroyli, manfaatli video qilib beraman sizga aka. Siz kanalingiz rivoji uchun. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Xo'p, hurmatli obunachilar, mana shu ukamizni kanali ham yangi. Ukamizni kanaliga bittadan obuna bo'lib, bittadan laykni bosib, chiroyli fikr mulohazalaringni, fikrlaringni, yaxshi, iliq fikrlaringni shu kanalda kommentariyaga yozib ketinglar. Shu video haqida, boshqa videolar haqida. Ukamiz kanalda yangi boshlabdilar. Xudo xolasa ukamizni kanalida rivoji uchun qo'ylarni boquv sirini ham qilamiz. Shu qo'ylarimizni o'zimda, men o'zim Saroy chorva kanalining adminiman. Shu ukamizni kanalini rivoji uchun o'zimni kanalimga ham sotuvga qo'yganman 6,5 million so'mdan. Ukamizni kanalini rivoji uchun, Dilshodbek, sizni kanalingizni rivoji uchun uka 6 million 400 ming so'mdan 6 million 400 ming so'mdan qo'yib berasiz. 6 million 400 ming so'mdan. Videoni oxirigacha uzmasdan kuzatib tursa, xudo xolasa bo'ladi. Yosh oilaga qanchadan bir yemlanyapti, qanaqa rejimda yemlanyapti, hammasini ko'rsatib o'tamiz. Qo'ylarni ko'rsating Dilshodbek. Hurmatli obunachilar. Xo'p, Dilshodbek, bularda xudo xolasa rosa 3 oy bo'ldi uka olinganiga. Olinganiga 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. Bularda olganimda 10 oylik atrofidagi qo'chqorlar. 10 oylik. Yerdan balandligi 70, 75, 80 shunaqa atrofida edi. 70, 70. Rosa rivojlanishga kelganda xudo xolasa olganmiz mana. Chiroyli rejimini qilib boqdik. Xolasa yeyishlari zo'r. Yeyishlari zo'r. Bularda chiroyli rejimini qilib boqdik. Qo'y boqadiganlarga bitta eslatma. Xo'p, bilganlarga eslatma, bilganlarga, bilmaganlarga life hack. Xo'p, buni biz olib rejim qilib boqdik. Buni bitta rejimda. Ha, bitta rejimda. Xo'p, ertalab 6da yemini beramiz, soat 7da hashagini beramiz. Oxirini to'ldirib hashak berilaveradi Dilshodbek bularga. Oxirini to'ldirib hashagini beramiz. Xo'p, mana shunaqa qilib endi to'kib chachib iloji yo'q. Endi bu hayvon. Bularda ham yeb ichish zo'r aka. Bu soni nechta bularda aka? Bularda soni Dilshodbek 13 bosh. Soni 13 bosh. Oldilari mana tomonda, oldilari. Oldilari bular. Hozir beramiz bularni aka. Necha yosh? Xo'p, bular endi 2 tish buzdi. Endi 2 tish buzdi. Bu qo'radagilar endi 2 tish buzdi. Xo'p, bular shakka chiqdi xudo xolasa. Mana bularning ichida ham 2 tish buzganlari bor, lekin ichida qo'zilari ham bor. Qo'zilari ham bor. Telefon qilsa alohida syomka qilib tashlab berasiz. Ha, alohida razmerlarini to'liq ma'lumotini telefon orqali, Telegram, WhatsApp orqali tashlab beriladi. Buni aka yeb ichishini ham xudo xolasa aytib o'tsak. Ha, yeb ichishlarini aytib o'tamiz. Qilib aka. Bo'ldi, uka, xo'p, bular yeb ichish shundayki, ertalab 6da yem, 7da hashak beriladi. 24 soat oldida mana bunaqa suv turadi idishda. Xo'p, chunki qo'y xohlagan payt chanqadaganda suv ichib turish kerakda. Hashakda ertalab 6da yem, 7da hashak, soat obedda soat 12, 12dan 1 oralig'ida yana oxirini to'ldirib hashak solib qo'yiladi. Obedda hashak berish shart emas, hurmatli obunachilar. Xo'p, yemini vaqtida bering, hashagini vaqtida bering, rezultatni o'zingiz ko'rib turibsiz. Mana olganimda 70 dan 80 gacha edi bularni bo'yi. Xo'p, bunaqa semiz, bunaqa semiz emas edi. Hozir bularning semizligi ham yaxshi. Har bittasini kilosi 75 kilodan 90 kilogacha bor. 75 kilodan 90 kilogacha. Yerdan balandligi mana metrimizdan bor, o'lchab ko'rsatamiz. 80 dan 90 gacha. Bu qo'radagilarimiz 80 plus 80 dan 85 gacha. Mana bu qo'radagilarimiz 85 dan 90 gacha. 85 Jami soni 13 ta. Ha, jami soni 13 ta Dilshodbek bularda. Xo'p, mana bu yerda 2 dona arg'och qo'yimiz ham bor. 2 donagina so'g'li. 2 dona arg'och qo'yimiz ham bor. Bu tomonga o'tib oling endi. Xo'p, yaxshiroq ko'rinadi. Xo'p, bitta mana bu ko'ki rosa semirgan bular ham yemdagi. Nechga chiqargan aka bular? Xo'p, mana bu ko'ki 4 tish, narigi sarig'i. Xo'p, endi 2 tish buzadi, hali qo'zi. Endi 2 tish buzadi. Ha, yerda balandligi bunisiniki 75-80 atrofida, ko'kiniki 4 tishiniki. Xo'p, narigi sarig'iniki 80-85 atrofida. Yerda balandligi. Buni ham metr bilan o'lchab ko'rsatamiz. Buni. Xo'p, bular uyda boqilayotgan qo'ylar ancha 1 yildan beri boqilayotgan. Bular hali tug'magan, qochmagan, qochishga, tug'ishga tayyor. Qo'chqorga tayyor Organizmlari ham tayyor, xudo xolasa, rosa yetilgan. Bularni ham tirik vazni 80 kilo atrofida Dilshodbek. 80 kilo Buni go'sht yo'nalishiga ketaveradi. Qisirga, bo'g'oz emas, hali qo'chqor yaqinlashmagan oldiga. Mana bu qo'chqorlar ko'zi qonga to'lgan. Ichiga qo'shib qo'ysa ham bo'ladi. Lekin qassobga go'sht yo'nalishiga ham sotish mumkin-da, o'shaning uchun ularni qassob yo'nalishiga ham olib qoladi deb qisirda o'sha go'sht yo'nalishiga ham, ha, zot yo'nalishiga ham, go'sht yo'nalishiga ham bo'la oladi. Zot yo'nalishiga ham ketaveradi aka. Ha, albatta, buning ichida zot yo'nalishiga aytadiganlari ham bor Dilshodbek. Mana ichiga o'tib ko'rsataman. Xo'p, mana eshikni ochadigan bo'lsa muammo bo'ladi. O'shaning uchun ichkariga o'taylik. Xo'p, ehtiyot bo'ling. Mana hurmatli obunachilar, mana bir qator e'tibor berasizlar, ha. Xudo xolasa dumba oshlari ham zo'r, sersa dumba degani shu bo'ladi. Mana hammasi xudo xolasa ko'paytirib yuraman degan obunachilarim uchun aka. Dilshodbek, qarang endi Dilshodbek, bular xudo xolasa hammasi qora hisori kashtanlari. Qora kashtanlar. Ha, qora kashtanlari qarang, bularni bo'yi sal pastroq, bular lekin semizligi juda semiz. Mana orqasidan video qiling. Bular asosan go'sht yo'nalishiga. Go'sht yo'nalishiga, to'y marosimlariga. Bu qo'radagilar to'y marosimlariga, go'sht yo'nalishiga, qassoblarimizga ham ketaveradi. Xo'p, mana bu qo'radagilar hali qo'ra pastligi uchun kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin metrda o'lchab ham ko'rsatamiz. 85 plyusda bular. 85 plyusda bo'ladi. 85 plyusda bular hammasi. Shuning uchun bularni zotga boqaman deganlar bo'lsa, zotga ham boqishaveradi. Zotga ham aytaveradi, to'y marosimiga ham aytaveradi. Hamma yo'nalishga aytaveradi. Bular hurkakda, bular qo'radan chiqmagan hali. Qo'radan chiqmagan. Bir joyda turgan. Ha, bir joyda mana shu qo'rada 3 oy bo'ldi, 3 oydan beri mana shu yerda turibdi. Xudo xolasa bularni oldi ikkita chiqqan orasida qo'zisi ham bor ekan. Ha, ichida yo'q, bular hammasi ikki chiqargan bu qo'radagilar. Mana bu qo'radagilar ichida qo'zilari bor. Bularda orasida qo'zi bor. Olaman degan, qiziqqan, jazma olaman degan obunachilaringiz uchun 6 million 400 ming so'mdan qo'yig'i suyug'ini berib yuboraman. O'zimda kanalimga qo'ydim 6,5 milliondan 6 million 300 ming so'mdan berganim yo'q. Ochiq oydin gapiryapman. Dilshodbek xudo xolasa olgan inson baraka topadi. Yana buni ozgina yemini qilib boqsa bo'ladi, lekin men hozir mashina olyapman. Ochiq oydin aytish kerak, mashina olayotganim uchun bularni sotyapman Dilshodbek. Hozir bitta mashina oldim, xudo xolasa o'shanga barakasiga o'tib baraka qilib qo'yganmiz. Shunga srochniy 6 million 400 ming so'mdan bir joyga Suyug'i, suyug'i bunisi ham, bunisi ham ketaveradi. Samarqandgacha dastavkasini besplatni qilib yetkazib beraman. 6 million 400 ming so'mdan. Yeb ichgani garantiyali bor aka. Yeb ichishiga, sog'lik salomatligiga bir hafta emas, 10 kun emas, 15 kun kafolati bor. Muammo yo'q. Yo'q, muammosi yo'q. O'zimda yeb ichishini mana ko'rib turibsizlar. Yemasa, ichmasa bunaqa semirmaydi, dumbalari bunaqa katta o'tmaydi. Mana qarang. Obunachilar xudo xolasa ishonchli joyidan. Ha, ishonchli qilaverasizlar. Ko'ngilli aytiling, narx muhim emas, xudo xolasa. 100% o'zimni qo'ylarim. Sovliqlarni ham shu narxda beraveraman. Sovliqda ham ketaveradi. Sovliq ham shu narxda beraman. Uni ham kilosi 70 kilodan, 80 kilo atrofida, 80 kilo plus minusga. Sovliqlar ham go'sht yo'nalishiga ham zo'r aytadi. Qo'chqorlar zo'r ekan, tavsiya qilaman. Tez shoshilib aloqa chiqaverasiz. Dastlabkilar ham Samarqandgacha besplatni ketaveradi ekan. Buni qarang. Mashalloh, bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar aka. Gavda bo'shlarni qarang. Xo'sh, zotga qidirib yurgan obunachilarim uchun aka telefon qilib aloqa chiqaversalar, bu videomiz do'sti birodarlarga xudo xolasa gruppalarga tarqatib qo'yasizlar aka. Mana foydali bo'ladi. Yaltirab ketganini, mana qarang. Haqiqiy zotga aytadigan. Qaranglar. Simjun o'zini jun to'kkan variantida u. Bitta baldog'i ham bor aka, hurmatli obunachilar. Shunaqa, baldog'i ham bor, tem bo'ladi. Qashqasi ham zo'r, o tepada turgan qarang. Qashqasini qarang. Xolos, dumba razrezlari ham zo'r. Birortasi dumbasi osilib ketgan emas, hammasi tik dumba, raketa dumba Dilshodbek. Mujmal qo'y yo'q aka. Yo'q, mujmal qo'y yo'q. Zo'r xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar aka, xudo xolasa narxlar qulay bo'ldi, ishonchli joydan aka. Bir kun bu, bir kun yo'q bo'lmaydigan odam emas aka. Xudo xolasa telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Xolasa arzuguli qo'ylar aka. Bu aka telefon qilsa aka, dehqon ekansiz, chiroyli kamini xayrisini qilib o'tib berasiz aka. Endi hali kami bor deya olmaymiz. Dilshodbek mayli, siz kanalingizdan chiqdik deyishsa, o'tadigan joyi bor. Xudo xolasa nimadir o'tib beraman. U dehqonchilik, xudo xolasa. Pul srochniy bo'lgani uchun 6 million 400 ming so'mdan rasprojasha qilib bor. 400 ming so'mdan aka mana tez shoshilib qoladigan joyi aka, tavsiya qilaman. Tez shoshilib aloqa chiqaversa, ikkita sovlig'i ham orasida ketaveradi aka. 15 ta jami soni. Ehtiyot bo'lasiz sizlarniki. Bular ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. Xudo xolasa shu bilan videolarimiz yakunladik. Yakun yasadik. Xudo xolasa videolarimiz kimgadir foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.